Esinglarda bo'lsa, peshonamga super keladi, tuxum yopishtirib qo'ygandilar. Bugun qasos olamiz. Hozir uxlayaptilar. Ketdik. Voy, adasi, tarakan. Tarakan. Nima qilyapsan? Tarakan, tarakan, adasi. Ushladingmi? Ushladim, ushladim. Qulog'ingizga kirib ketayotgan ekan. Qattiq ushlab turish kerak. Ushlab turing, adasi. Ushalganmi? Shunday tashlab keling shu Kirib qulog'i. ketsachi, bor paxtami nimadir olib kel. Hozir olib kelaman, a. Hozir. Aldaysan, Sardor. Nimaga birovni aldaysan? Mubi, nima qilding? Mubi, jinnimisan, ha? Qulog'im achyapti qulog'im, Mubi. Mubi kuydi, man qizarib ketdim, oxiri. Siz nima qildingiz? Peshonamga tuxum yopishtirdingiz. Ahvolini qarang, mashinka ham ko'p. Ay, yomon og'riyapti qulog'im. Kechiring, kechiring, adasi. Lekin siz afsuslanmagandingiz-ku tuxum yopishtirib. Axir yopilib qolibdi teshigi. Nimcha ko'p suv. Kechiring, adasi. Bunchalik yomon. Shuncha kuysam, uxlab yotaverdingiz-da o'zi. Narsa kelilab qo'yapsan, ha, Mubi? Keyingi safarga uni Yebsan keyingi lekin. safarga yaxshi ideya berdingiz. Nimaga ham bunaqa ish qildi? Ko'tar yengingni. Olmang.